Kökte hilpirar mağrur Özbekistan bayrağı. Dillerge solar gurur Özbekistan bayrağı. Öz bayrağım deb halkım dilde kılar iftihar. Undagi her bir rayning öz ramzı manası bor. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun 18-noyabr O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganiga 30 yil to'ldi. Dunyoning qarshi chetida bo'lmaylik, qanday munosabat bilan, qanday marosim bilan mana shu ramzimizga ko'zimiz tushganimizda biz qanday xalqning, qanday millatning farzandi ekanligimizni faxr bilan yodga olamiz va buni his etamiz. Bugun ana shunday ramzlardan biri O'zbekiston davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Albatta, qadrli yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar, bugungi bayramona sana bilan biz sizlarni O'zbekiston teleradio kompaniyasi nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz azizlar. Demak, bugun bayramona dasturni o'ziga xos kayfiyatni sizlarga yetkazishga harakat qilamiz, o'zimizni yo'nalishimizdan chiqmagan holda. Demak, barchaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni boshladik. Qadrli yurtdoshlar, bugun uchun hozirlangan sahifalarimizning qisqacha anonsini biz tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Mamlakat va jamiyat taraqqiyoti hamda uning barqarorligida davlat ramzlarining alohida o'rni bor. Aytib o'tganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun. İlk mehmonimiz O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti ilmiy xodimi Jamshid Odilov bilan milliy bayrog'imizning davlat va jamiyat taraqqiyoti tutgan o'rni bugungi bayram shukuhi haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimizning navbatdagi mehmoni doimiy ekspertimiz shifokor endokrinolog dietolog Dilobar Ibrohimova. Ular bilan biz ortiqcha vazn tufayli kelib chiquvchi asoratlar haqida suhbatlashni reja qilganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Dasturimizning Oyda hayot life oshxonasi mezboni oshpaz Muhiddin Ergashev bizga bugun barchamiz uchun foydali bo'lgan taom tayyorlab berish uchun hozir turibdilar. Muhiddin, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Muhiddin, bizga qanday taom tayyorlab bermoqchisiz? Bugun ko'rsatuvimizda baliqli taom tayyorlab beramiz. Hammamiz uchun foydali bo'lgan. Juda yaxshi. Demak, bayramga o'ziga xos bayramona taom. Demak, navbatdagi sahifamizda yoshlar davlat ramzlariga ehtiromlarini nechog'lik ifoda etishmoqda. Ayniqsa ijodkor yoshlarni bu qanchalik ilhomlantiryapti. Dasturimiz so'ngi mehmonlari talabalar bilan shu haqda suhbat quramiz. Assalomu alaykum yoshlar, xush kelibsizlar. Albatta, qadrli muxlislar, demak ko'rib turibsiz, rang-barang bir-biridan qiziqarli sahifalarni sizlar uchun hozirlab qo'yganmiz. Hozir esa O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng biz sahifalar taqdimotini boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Yo'q uji. Qadrli muxlislar, efirda Oydin hayot live dasturi. Biz ilk mehmonimizni yana bir bora tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti ilmiy xodimi Jamshid Odilov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Jamshidga xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat o'zingizga. Studiyamizga xush kelibsiz va yana aytishdan charchamaymiz. Bugun O'zbekiston davlat bayrog'i qabul qilingan kuni. Ana shu sana bilan bog'liq tarixchi olim sifatida suhbat avvalida nimalar degan bo'lardingiz? Endi avvalambor bayram muborak, tabriklayman sizlarni ham. Bugun ulug' kun. Ulug' kun albatta ta'kidlab o'tish kerak, chunki bayroq bu har bir davlatni, har bir tashkilotni yoki biron bir muassasani ramzi, agar o'z bayrog'i bo'lsa. Albatta, bu siz bilan bizni xalqaro maydondagi yuzimiz. Masalan, olib qaraydigan bo'lsak, xalqaro hamkor tashkilotlar yoki o'sha sport musobaqalarida O'zbekiston deyilganda albatta bizning bayrog'imiz birinchi o'rinda turadi. O'sha sportchilarni ham emas, sizni ham, bizni ham yuzimiz emas, bayrog'imiz turadi. O'shaning uchun bot-bot takrorlaymiz, bu bayroq bizni, siz bilan bizni, o'zbek xalqini yuzi. Bu milliy g'urur ramzidir. Chunki bayrog'imiz har doim bizani o'sha sport musobaqalari bo'ladimi, xalqaro fan olimpiadalari bo'ladimi yoki qandaydir boshqa bir yutuqlarimizda avvalo bayrog'imiz ko'tariladi. Avvalo bayroq. Shuning uchun bu bizni g'alabalarimiz, g'ururimiz ramzi. Qolaversa bizni bayrog'imiz o'ziga xos tarixiy an'analarga asoslangan. Undagi ramzlar, belgilar, ranglar boshqa davlatlarniki kabi chuqur ildiz tarixga ega. Bu albatta tarixchi olim sifatida men ta'kidlab o'tishim mumkinki, yana bir qiziq bir fakt bor. Vatanimiz mustaqillikka 1991 yil 31 avgustda erishgan bo'lsa, birinchi bo'lib davlat ramzlaridan e'tibor bering, hali konstitutsiya yo'q.
milli valyuta yo'q, boshqa ramzlar yo'q. Birinchilardan bo'lib vatanimiz bayrog'i ko'tarildi, qabul qilindi va ko'tarildi. Nimaga? Chunki bu bayroq ramzlar ichida ham eng bir o'ziga xos, eng ko'p ishlatiladigan, eng ko'p taniladigan, boshqa bir davlatlarni ham olib qaraylik, boshqa davlatlarning bayrog'i ham bizga ma'lum. Chunki misol uchun gerbi ma'lum bo'lmasligi mumkin, lekin bayrog'ini bir qarashdayoq bilamiz. Bilamiz. To'g'ri aytasiz. Va Jamshidjon Oxunjon, biz mana chet el sayohatga, safarlarga chiqqan paytimizda ham o'sha qayerda elchixonalarni ro'parasida bo'ladim, katta-katta bir anjuman zallarini ro'parasida boshqa davlatlar qatorida O'zbekiston bayrog'i xilpirab turgandagi his tuyg'uni, u yerdagi hayajonni, hattoki sog'inchni so'z bilan ta'riflash juda ham qiyin. Va so'nggi yillarda ko'plab shaharlar markazlarida juda ham baland qilib o'zimizni bayroqlar xilpirab turibdi. Bu ham bir insonlarga bir motivatsiya kuchi bo'ladi deb sek menimcha mavlab olmaydi, to'g'rimi? Insonlarga nima bera oladi mana shunaqa ko'rinishda? Albatta, bu milliy O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi 5-moddasida aytilgan davlat ramzlari sifatida belgilangan, ulardan biri bayroq. Qolaversa, bizda o'sha qonun bilan belgilangan bayrog'imiz, bayroq to'g'risidagi qonun qabul qilingan kun bugun aslida. Aynan shu qonun bilan belgilangan bu ramzimiz o'zi aslida qonun mayli bir tarafta tura qolsin, lekin bizni milliy g'ururimiz, o'zimiz, yuragimizni chiqqan bu shukuh bo'lishi kerak albatta. Chunki mana ko'ramiz, xorijiy davlatlarda, boshqa millatlarda ko'rishimiz mumkin, bayroqqa nisbatan juda ham bir o'zgacha hurmat masalasi bor. Bu bizni tariximizda ham mavjud. O'sha avvaldan, qadimgi davrdan, o'rta asrlardan misol uchun bayroqdor, yalovbardor yoki alambardor sifatida bayroq ko'tarib yuruvchi shaxslar o'sha jamiyatni, o'sha yoki bo'lmasa harbiy o'sha armiyani eng oldi, eng sadoqatli, eng baquvvat, eng kuchli, eng zahirma o'tkir odamlardan tayinlangan. Bu jarayon hozirgi kungacha ham o'sha armiyalarda saqlanib qolgan. Hozirgi kun misol uchun men aytishim mumkin, bayroqqa nisbatan hurmatni jamiyatimizdagi ikkita men qatlamda juda yaxshi ko'raman. Ikkita bir toifadagi insonlarda bu birinchisi harbiylar, ikkinchi sportchilar. Chunki ular haqiqatda bayrog'imiz uchun, misol uchun harbiylarni o'sha qasamyotidan boshlab ularni vafotigacha shu bayroq bilan bog'liq. Uni olgan orden medallarida ham bayrog'imiz tasvirlangan. Nimaga? Chunki o'sha bayroq timsolida vatan uchun ular jon berib jon olishadi. Sportchilarimiz esa bevosita ko'rishimiz mumkin. Mana xalqaro maydonlarda, olimpiadalarda ham ko'rdik. Ularni o'sha bayrog'imiz ko'tarilganda ko'zdan yoshi, u bayroq misolida vatanni eslab ular ko'ziga albatta yosh olishi bu faqatgina tahsinga sazovor deb o'ylayman. O'sha sportchilarimiz ham mana shu o'zimizni g'ururimiz, bayrog'imiz eng yuqorida turishini ko'rishni orzu qiladi va shunga qarab harakat qiladi, maqsadni shunaqangi baland qo'yadi. Biz ham o'sha sport maydonlarida 150likdan oshiq mamlakatlar ichida bayrog'imiz eng yuqorida turishi butun mamlakatga, butun insoniyatga, mana shu o'zimizni millatimizga katta g'urur bag'ishlaydi. Umuman olganda yana bir narsa, masalan yoshligimni eslayman, maktabda bayrog'imiz tepada hilpirab turardi va sinfimizda ham bayroq bo'lardi. Juda avaylardik. Shaxsan o'zim bayroqqa hurmatim juda ham baland. O'sha bayroq mabodo kir bo'lib qolsa, uyga borib yuvib kelishlar, avaylab asrashlar yoki kimdir o'ynab turgan bo'lsa, buni o'ynama. Bu ramzimiz, bu yurtimizni g'ururi deb shu yoshligimdan bayroqqa muhabbatim boshqacha bo'lgan. Jamshid aka, aytingchi, hozirgi kunda yurtdoshlarimizni, yurtimizdagi insonlarimizni bayroqqa bo'lgan hurmati qanchalik deb hisoblaysiz? O'zi avvalo men gapni boshida shuni aytmoqchi edimki, umuman qaraganda bu qonun, davlat to'g'risidagi qonun, uni belgilangan normalari, standartlari mavjud. Bu avvalo qonun. Demak, bayroqqa nisbatan hurmatsizlik bu qonun bilan jazolanadi. Bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ham aynan shu qonunni buzilishi yoki bo'lmasa jinoyat kodeksida ham O'zbekiston ramzlariga hurmatsizlik degan moddalar mavjud. Bu qonun bilan qo'riqlanadi. Davlat o'z ramzlarini muhofaza qiladi. Buni ham bugun aytib o'tishimiz kerak. Albatta, albatta bu mamlakat ichida ham, tashqarisida ham bu qonun bilan bevosita, misol uchun xalqaro maydonlarda ham O'zbekiston bayrog'iga nisbatan hurmatsizlik bu diplomatik normalar asosida tartibga solinadi. Endi bu qonuniy jihati bo'ladigan bo'lsa, avvalo hozirgi holatda men baholaydigan bo'lsam, men o'zim ta'lim sohasida ham ishlayman, talabalarga dars beraman, boshqa jarayonlar va ko'rib turibsizki, aholining ko'p qismida albatta, ayniqsa ta'lim sohasida milliy ramzlarimiz, bayrog'imizga bo'lgan hurmat o'zgacha. Albatta, bu jarayon bor. Har bir xonada ramzlarimiz
osilgan, ular to'g'risida biz har bir darsda eslaymiz, har yili bu bo'yicha suhbatlar olib boramiz. Lekin men aytgan bo'lardim, yoshlar nuqtai nazaridan bu narsa, misol uchun ta'lim sohasidagi yoshlar albatta mana hozir ham ko'rishimiz mumkin. Bu bayrog'imiz, boshqa ramzlarimizga bo'lgan hurmati yaxshi darajada deb o'ylayman. Lekin bir jihat bor. Men xohlardimki, har bir oilaga shu bayrog'imiz kirib borsa. Misol uchun xorijda bir xil davlatlarda ko'ramiz. Misol uchun Amerikada har bir uyga peshtog'iga o'z bayrog'ini osib qo'yiladi. Shu jarayon men o'ylayman bizga ozgina yetishmaydi. Chunki bayroq mana o'sha ko'rib o'tishimiz mumkinki, juda bir milliy g'urur ramzi bu. Bizani men yana bir bor takrorlayman, bizni siz bilan bizni yuzimiz bu. To'g'ri aytasiz. Ya va yana bir narsa, o'sha Amerika filmlarida qayerda bo'lsa ham o'sha bayroqni berib o'tib ketadi, urg'uni berib o'tib ketadi. Qanaqa mavzudagi kino bo'lsin, urushmi, jangarimi, umuman sport musobaqasiga tegishli kinomi, umuman olganda har bir muhabbat haqidagi kinomi, lekin bayroqqa albatta urg'u berib o'tib ketadi. Balki bizni ham o'sha ijodkorlarimiz o'sha kino film olayotganda ham bir bayroqni ham bir alohida bir urg'u bergan holatda, targ'ib qilgan holatda shunga urg'u bersa menimcha maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi. Va har ikkingizni fikringizga qo'shimcha qilmoqchiman, albatta biror bir mavzu ko'tarilganda shaxsan o'zim uchun shunaqa bir hayotiy qoida bor. Men o'zim mana shu masalaga qanday hissa qo'shishim mumkin degan joyiga Jamshidjon fikringizga qo'shilaman. O'g'lim 3-4 sinflar paytida biz o'g'limga globus so'ragan uchun globus sovg'a qildik-ku, yoniga o'zimizni o'sha ramziy kichkinagina bayroqchani sovg'a qilib, dars stolining ustiga qo'yildi va har gal o'sha globus bilan dunyo mamlakatlari bilan mintaqalar bilan tanishayotgan paytida O'zbekiston bayrog'i yonida turganligi uchun hozir ishonch bilan ayta olaman, farzandlarimda vatanimizga, millatimizga bo'lgan mehr meni qoniqtiradi. Yana bitta odat, biz oilaviy o'sha sayohatlarga chiqqanimizda Sinay orolida Muso tog'iga ko'tarilganimizda ma'lum bir tepalikdagi bir o'ziga xos bir kapada o'sha yerga kelib o'sha tong otishini, quyoshni chiqishini poylab turgan mehmonlar o'z mamlakatlarini bayroqlarini qoldirishganini ko'rdik va biz ham shunday o'zimizga qaror qabul qildik. Endi bundan keyin qanday bir sayohatga boradigan bo'lsak, o'sha mehmonxonalarga yoki rasmiy bir tashkilotlarga albatta O'zbekiston bayrog'ini olib borib, ana shu yerda biz O'zbekistonda damiz, bu O'zbekistonning bayrog'i degan bir odatni o'zimizga shakllantirdik. Jamshid aka, bugungi bayram yuzasidan siz bilan ham qiziq suhbat bo'ldi. Bayram yana bir bora sizga muborak bo'lsin. Yanagi bayramlarda, yaxshi kunlarda sizdan qiziqarli suhbat qilishni albatta istab qolamiz. Endi bugungi bayram arafasida yurtdoshlarimizga tilaklaringiz, marhamat. Avvalo bu men aytishim mumkin, bu muqaddas sana bilan barcha yurtdoshlarimizdan tabriklaymiz. Har doim bizni bayrog'imiz doim yuqorida, oldinda odimlab qilpirab tursin. Barchangiz sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Albatta mana shunday sanalarga va bunday ramzlarga tarixchi olimlarning qo'shadigan hissalari juda ham katta bo'ladi. Zero o'tmishni yoshlarimizga to'g'ri va o'sha kerakli shaklda yetkazib berish albatta sizning oldingizdagi vazifalardir. Bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, Oyda hayot live dasturi bilan boshlagan bayramona kayfiyatingiz yanada ko'tarinki o'tadi. Albatta, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, albatta bizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng ortiqcha vaznni keltirib chiqaradigan oqibatlar haqida mutaxassisdan suhbat quramiz. Bizdan uzoqlashmang. Rahmat. Sağ olun. Azizlar, O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz shifokor, endokrinolog, dietolog Dilobar Ibrohimov bo'ladilar. Bugun hali biz anonsda va'da berganimizdek, ular bilan semizlikni oqibati va keltirib chiqadigan sabablari haqida suhbatlashamiz. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Albatta, sizga ham avvalambor bayram muborak bo'lsin, chunki bayramlar sog'lom odamlarga tatiydi desak mubolag'a bo'lmaydi. Va Dilobarxon, statistik ma'lumotlarga qaraganda dunyo aholisining 1/3 qismi semizlikdan aziyat chekar ekan. Aslida ortiqcha vaznning va semizlikning sabablari qayerda yashiringan? Assalomu alaykum. Avvalambor, rahmat.
juda to'g'ri aytdinglar. Hozir 3dan 1 insonlarda ortiqcha vazn bor, lekin bu 2050-yilga kelib bu ko'rsatkichlar juda ham oshish arafasida, ya'ni har 10tadan 1 odamda semizlik, har 3tadan 1 odamda ortiqcha vazn bo'lishi kuzatilmoqda. Bu esa hozirgi zamondagi ko'pgina muammolar, avvalambor epigenetik muammolar, ya'ni tashqi omillar bilan bizani yeb ichishimiz bilan juda ham bog'liqlik taraflari bor. Bundan tashqari bizga ortiqcha vazn sabablariga organizmda kechayotgan o'zgarishlar ham sabab bo'lishi mumkin. Mana shulardan biri va eng asosiysi bu oshqozon traktida, ya'ni ko'proq aytaylikki, jigar va o't yo'llari bilan bog'liq muammolarni keltirib chiqazish. Hozirgi kunda mana shu muammolar ham ortiqcha vaznga sabab bo'lishi mumkin. Sababi jigarni bilamiz, jigar bizani bir himoyachimiz, barcha yeb ichganlarimizni, barcha toksinlarni tozalovchi eng yaxshi organlarimiz, zahmatkash, mehnatkash organimiz hisoblanadi. Ayrim paytlarda bu holatdan chiqib ketish jigar uchun ham qiyin. Sababi hozirgi kunda, hozirgi zamonda bilamiz, iste'mol qiladigan mahsulotlarimiz ko'p. Ularning ichida kanserogenlar, ya'ni bizning organizmimizga tabiiy bo'lmagan moddalar ko'p. Bu esa jigar faoliyatini, jigarni ishlashiga va jigarni detoksikatsiya xususiyati, ya'ni tozalash xususiyatiga o'ziga xos ta'sir qilishi mumkin. Bundan tashqari ortiqcha vazn kelib chiqishiga yana bir sabablardan biri hozirgi kunda ko'p aniqlanayotgan bu qalqonsimon bezi kasalligi muammolari. Bizani respublikamizda o'zi umuman olganda absolyut bo'lmasa ham nisbiy yod tanqisligi muammosi bor O'rta Osiyo va Markaziy Osiyo xalqlarining ichida va bu muammo o'z-o'zidan qalqonsimon bez funksiyasini pasayishiga sabab bo'ladi. Biz shuni bilamizki, qalqonsimon bez bizani akkumulyatorimiz hisoblanadi, ya'ni ham yog'lar almashuvi ham oqsillar almashuvida eng kerakli, eng o'sha shijoatkor bezlarimizdan biri hisoblanadi va bu esa avvalambor yod yetishmovchiligi, keyinchalik gormonal buzilishlar ham semizlikka sabab bo'layotgan omillardan bittasi. Endi biz ovqatlanishimizga keladigan bo'lsak, biz bilasizlar, o'tgan asrda ko'pchilik insonlarda shunaqa xolesterin fobiya, ya'ni yog'lardan qo'rqish yuzaga kelgan. O'tgan asrda eng kuchli dietalardan biri bu shu yog'sizlantirilgan dietalar bo'lgan. Hozirgi zamonda ham agar qizlarimiz yoki yoshlar qilsa, yog' umuman iste'mol qilishmaydi. Va shu o'rinda mana shu yog' mahsulotlarini ratsionimizda yetishmasligi ham xuddi shu yuqoridagi o't yo'llari muammolariga sabab bo'lishi mumkin. Chunki o't ishlashi uchun albatta ratsionda foydali yog'larni bo'lishi shart. Demak, tabiiy jarayonlarning buzilishi ham ortiqcha vaznga sabab bo'ladi. Va buni natijasida umuman ratsionimizda tabiiy bo'lgan mahsulotlarning kamligi, mana bilamiz, hozirgi kunda juda ko'p dasturxonimiz to'kin, hammani uyda to'kin, supermarketda ishlayapti. Uzr, gapingizni bo'ldim. Kuzatib o'zimcha aytamanki, insoniyat tarixida hozirgichalik yemishni ko'p bo'lgani bo'lmagan bo'lsa kerak va eng katta e'tibor beriladigan birinchi o'ringa chiqqan narsa bu yemish bo'lib qoldi. Ovqat bo'lib bunaqa bo'lmagan bo'lsa kerak tarixda. O'zimcha o'ylaymiz. Bu bizga yaxshi kayfiyat beradi. Ovqat bu bizning kayfiyatimizni ko'taruvchi eng oson yo'li. Ekran ostimizdagi eng oson usul. Nazardanib taomlanamiz, yaxshi ko'ramiz, xush ko'ramiz. Va yana bir narsa, o'sha hozir yog' mahsulotlari ichida, endi tabiiy mahsulotlar ichida biz balig'ni ham ko'ryapmiz va bizning oshxonamizda baliqli taom tayyorlanyapti. Aynan, baliqli taom. Ozishga yordam beradimi yoki bu ham o'sha ortiqcha vaznga olib kelishi mumkinmi? Agar o'zi umuman olganda baliq mahsuloti oqsillar ichida juda ham yaxshi so'riladigan, ham foydali oqsilga ega. Shuningdek, baliq moyi degan mahsulotimiz bor. Bu har taraflama organizmimiz uchun to'yinmagan yog' kislotalari bilan ta'minlashga yordam beradigan bir mahsulotlardan hisoblanadi. No, afsuski biz okeanlardan, dengizlardan uzoqdamiz. Biz har doim ham ratsionimizni baliqga to'ydira olmaymiz. Bu bizani mintaqaviy nimamizdan kelib chiqqan holatda, lekin aynan masalan O'rta Yer dengizi aholisi yoki Shimoliy Muz okeaniga yaqin joylashgan insonlarda yurak qon tomir kasalliklariga uchrash juda kamligi isbotlangan. Bularni eng asosiy sababi ularning ratsionida har doim baliq mahsulotini bo'lishi, Yaponiya dengiz mahsulotlarini bo'lishi. Demak, biz mana shunda mintaqada yashashimiz o'z salomatligimizga yanada ko'proq e'tibor bo'lishimizni taqozo etadi. Va yana bir masalan omil deb hisoblashimiz mumkinmi? Genetik omillar, masalan, nasldan naslga o'tishi mumkinmi o'sha ortiqcha vaznlilik?
Hozirgi kunda agar genetik tahlillarni olib qaraydigan bo'lsak, bizga genetik ravishda uglevodlar, yog'lar almashuvida buzilguvchi genlar o'tishi mumkin. Ha, haqiqatda ham o'tishi mumkin. Ya'ni agar olsak, ota-onasi durkun bo'lgan, ota-onasi semizlik bo'lgan farzandlarda ham semizlik bo'lishi ehtimol bor. Ammo bu degani bu ratsionga e'tibor bermaslik degani emas. Biz faqat bu aksincha bo'lishi kerak. Faqat genetikaga qarab qolmagan holatda biz tug'il ratsionimizni to'g'rilagan va kerakli mikroelementlar bilan to'ldirgan holatda bu muammoni hal qilishimiz mumkin degani. Tushunarli. Va Dilobarxon, biz yaxshi bilamiz, harakat qilish, xususan piyoda yurish ham mana shu ortiqcha vazn yoki semizlikdan xalos qiluvchi eng arzon, oson va samarali usul. Mutaxassis sifatida bunga qanday munosabat? Albatta, bu siz ilojisi yo'q, chunki ko'pchilik o'ylashadiki, faqat ratsionda och qolib o'tirsam yoki grechkaga qattiq solib o'tirsam ozib qolaman deb. Unaqasi mumkin emas. Siz o'zingiz aytganingizdek, hozirgi zamonda qanchalik ratsionimizda yemakni ko'pligi shunchalik, ya'ni ikkinchi tarafdan bizni harakatimiz kamligiga ham sabab bo'lmadi. Ko'pchilik mashinalarda yuradi, hozir mana yandirmalar beramiz. Eshigimiz tagigacha xohlagan ovqatimizda eng qo'rqinchli Dilobarxon, bilasizmi, o'zim mana ekoparkda har kuni tongda yurishni odat qilganimdan beri bitta haqiqatga ko'zim tushib, juda ham yuragim bir orqaga tortadi. Shunaqa reklama shitlari borki, tungi soat 3 ga qadar pizzalarni bepul yetkazib berish xizmati ham bor deganda, men shunaqa vahimaga tushaman, o'zi kechqurun uxlamagan yoshlar, ular kompyuter o'yinlari bilan mayli dars qilayotgan bo'lgan taqdirda ham kechqurungi 3 da qanday bu bo'lishi mumkin? Mana hozir bizning ekranlarimizda doimiy Oyda hayotlar dasturini muxlisi va bizni umuman olganda bir qahramonimiz desak ham bo'ladi. Skandinavchalari nomzodi Komiljon aka Shodimetov, mana foto. Skandinavcha yurish, kecha ob-havoni noqulayligiga qaramasdan, sovuqligiga, qor yog'ishiga qaramasdan o'ziga o'sha prinsip qilib olgan, odat qilib olgan, mana shu skandinavcha yurishni albatta qo'ymadilar. Kecha ham sovuq bo'lishiga qaramasdan ular yo'lga chiqqanlar. Albatta Komiljon aka yaqin o'tgan haftadagi dasturlarimizda ham ishtirok etdilar. Hozir ham bizni tomosha qilib o'tirgan bo'lsalar, Komiljon aka katta yu kichikka birdek ibrat bo'layotganingiz uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Umringiz ziyoda bo'lsin deymiz. Dilobarxon, fikringizga mutaxassis sifatida ijozatingiz bilan qo'shimcha qilmoqchiman. To'g'ri, o'sha genetik moyilliklar yoki o'ziga xos bir organizmning ishlashi gendan genga o'tishi mumkin. Yana bilasiz, mana shunday salbiy odatlar ham bizni avloddan avlodga o'tishi mumkin. Agar biz o'sha to'g'ri ovqatlanishga rioya qilmagan, alamimizni faqat ovqatdan oladigan ota-ona bo'lsak, farzandlarimizni bu odat shakllanishi tabiiy hol va bundan qochishni ilojisi bo'lmaydi. Dilobarxon, bugungi vaqtimiz o'laroq bugungi mavzuimizga o'zingiz bir xulosa qilib tomoshabinlarimizga aytmoqchi gaplaringiz. Demak, ortiqcha vazn yoki semizlik avvalambor bu tuzatsa bo'ladigan holatlardan biri. Buni biz ham patologiyaga, ham normal fiziologiyaga ham kirgizishimiz mumkin, lekin aytishimiz mumkinki, aynan semizlikni yoki ortiqcha vaznni orqasida turadigan kasalliklar juda ko'p. Bu qandli diabet, bu yurak qon tomir kasalliklari, bu infarkt, bu har xil saraton kasalliklari, keyinchalik Alzheimer, bu hammasi hozirgi kunda ortiqcha vazn bilan shug'ullanmasak, hozirgi kunda biz salomatligimizni asramasligimiz tufayli kelib chiqadigan narsa. Va shuni aynan aytib qo'yamanki, ortiqcha vazn bilan har bitta inson o'zi shug'ullanishi kerak. Ya'ni agar biz, masalan, majburiy hech kimni ozdirib yoki biz majburiy hech kimga tahlil qila olmasligimiz mumkin. Faqat inson o'zi xohlash kerak. Mana hali yuqorida aytgan Komiljon akaga o'xshab, o'zlari o'zi shu narsani qo'lga olib, shu ishlarni qilish kerak. Biz mutaxassislar esa ularga yordam bera olishimiz mumkin. Ya'ni ratsion bo'yicha, qaysidir yetishmovchiliklar bo'yicha maslahat berishimiz mumkin. Lekin ozish har bitta insonning o'zini qo'lida. To'g'ri aytasiz, Dilobarxon, va bu o'rinda yana mutaxassis sifatida biz o'zimizni yaxshi ko'rishimiz kerak, o'zimizni qadrlashimiz kerak. Zero bizning salomatligimiz faqat va faqat bizgagina xizmat qiluvchi, bizga berilgan ne'mat hisoblanadi. To'ppa to'g'ri. Sog'likni borligida qadrlaymiz. Azizlar, hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Qadrli muxlislar, O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturi davom etadi va bizning navbatdagi mehmonimiz, oshxonamiz
Kralı Muhiddin Ergash. Assalomu alaykum Muhiddin. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Butun studiyadagilar allaqachon bu yoqimli ta'm hiddan so'laklari oqib, allaqachon ovqatlanish uchun organizm tayyor bo'ldi va barcha bildi baliq tayyorladingiz. Muhiddin nima uchun aynan baliqni bugun taklif qilyapsiz? Bugungi assalomu alaykum avvalambor. Bugungi taomimiz baliq tanlagan sababi çünkü Uzbek oshxonasi juda ham kuchli taomnomalardan iborat. Men xohlardim ki o'sha narsani haftada bir marta organizmimizga dam bergan holatda bir marta baliq tayyorlashlarini xohlardim. Yaxshi. Baliq tayyorladik. Endi baliqni nima qilganimiz, tanlaganimiz sababi bu juda ham tez hazm bo'ladi. Va istalgan mahsulotlar bilan bir-biri bilan chiqishib keta oladi. Va yana muhiddin baliqni shaxsan o'zim uchun tez tayyor bo'lishi ham ayni muddao. Chunki tez tayyor bo'lishining sababi buni 3 xil usulda pishirsak bo'ladi. Baliq mahsulotimizni birinchisi qovurish, ikkinchisi duxovkamizda dimlash va bug'da pishirish. Bugun biz qanday usulda tayyorladik? Biz buni hozir qovurib, sabzavotlar bilan birga tortib qildik. Hozir umuman bu taomning nomi nima o'zi? Bu taomimiz Oxinjon baliq deb nomlaymiz. Yo'q, buni qanaqadir nom bo'lish kerak. Qizil baliq, losos. Qizil baliqmiz, lososimiz. Chunki bizda boy mutaxassisimiz aytib o'tganlaridek, losos bizda kamyob baliq turi hisoblanadi. Ko'proq bizda o'sha o'zimizning baliqlardan ko'ra buni farqi hozirgi paytda bu lekin o'zimizda ham urf bo'ldi, keng tarqalib boryapti. Urf bo'ldi, keng tarqaldi, o'zimizda ham yetishtirilyapti. Dengizdagidek foydali jihatlari bo'lmasa ham, lekin nisbatan yo'qdan ko'ra. Yo'qdan ko'ra. Albatta. Oqcha baliqni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham yaxshi ko'raman. Qaysi ko'rinishdagisini yaxshi ko'rasiz? O'sha qovurilib, dimlangani bo'ladi. Shunaqa shaklda ham pishiriladi, ham qovuriladi, keyin o'sha dimlanadi. Maxsus tabiiy mahsulotlar bilan o'sha pomidorlar, limonlar siqilgan, ko'katlar bilan qatlama qilib dimlanadigan shakldagisi juda ham yaxshi ko'raman to'g'risi. Oqcha go'sht bilan baliqni taklif qilsak, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Baliqni tanlagan bo'lardim, chunki go'sht har kungi iste'molimizda bor. Baliqni to'g'ri aytadigan bo'lsak, oyda 1-2 marta iste'mol qilamiz. Menimcha o'sha hozirgi mutaxassislarni taklifidan so'ng baliqni menimcha haftasiga 1-2 marta kamida iste'mol qilish kerak degan fikrga kelib qoldim. Akmal aka, sizgacha baliq bilan go'shtni tanlashga to'g'ri kelsa, go'shtni tanlasangiz kerak. Yo'q. Baliq. Baliqni. Mikrofonga aytaveray, Akmal aka. Rostdan ham. Baliqni tanlardim. Aha. Ana endi qarang, savolni yanada murakkablashtiramiz. Tandir go'shi bilan baliq taklif qilinsa-chi? Tanlashga to'g'ri keladi. Ayniqsa Surxondaryo Termizda pishirilgan. Kecha kunduzda iste'mol qilib kelgan tandir go'shi. Ochiqlik aytaman, tandir go'shining foydalari ko'p, mutaxassislar aytib berishdi. Lekin har bitta odam shaxsan o'zi taomni tanlashga agar o'sha ruxsat bo'ladigan bo'lsa tandirdan shunda degustatsiya qilardimki, baliqni paqqa tushirardim. Yashang. Va bu sizda hayotiy tajriba gapiryapti. Shunday emas aka? Chunki baliqni foydaligini mana hozir yetdilar-ku bular haftada iloji bo'lsa, har haftada bir kunda yeyla baliq deyishyapti. Endi baliqni mutaxassislar aytgani bo'yicha bular ham aytadilar, qovurilgani foydaliroq ekan. Qovurilgani foydaliroq. Nimaga deyin? Har xil bo'lar bo'lmas narsalar ham o'sha yoni jizg'ananligida o'lib ketar ekan. Shunday. Baloni, keyin baloni luqmaga halol deyishadi. To'g'ri aytasiz. Juda ham yaxshi. Shu. Akmal aka, bizni bolaligimizda bir haftada bir kun albatta baliq kuni bo'lardi. Shunga odatlangan edik. Keyinchalik bu odatimiz sekin-sekin nimagadir yo'qolib boryapti. Mana hozir bizda mana shu mustaqilligimizdan sharofati bilan baliqchilikni juda ko'p rivojlanib ketdi. Biz ham sog'lom turmush tarzini targ'ib etayotgan paytda o'sha oshxonamizda umuman ratsionlarimizda baliqni kirgizyapmiz. Bunda oldin qiyinchiliklar bo'lardi baliqni yetishtirish bo'yicha. Hozir xudoga shukr tadbirkorlarimiz shu ish bilan shug'ullanib kelishyapti. Oxirjon shu o'rinda aytib o'taylik, mana Oyda hayotlar dasturi ijodkorlari gapirganlariga o'z rioya qilishini dasturimiz rejissyori Gulnoza Davlanova tashkurlanishlaridan va bosh operatorimiz Akmal aka tashkurlanishlaridan bilib olsanglar bo'ladi. Albatta, to'g'ri. Hech kim bularga o'sha yoshlarni bermaydi, to'g'rimi? To'g'ri ovqatlanishga va sog'lom
sağlam turmuş tarzga rioya qiladigan inson. Nafaqat rioya qiladi, balki boshqalarga ham tatbiq etadi. Rahmat, salomat bo'ling. Akmalaga rahmat. Hozir akmalagan o'sha tanloviga qoyil qoldim. O'sha tandirni tatib ko'raman, lekin balg'ini paqqos tushiraman. Bir bolaga ota so'ragan ekanda, xo'sh, nok yeysanmi, shokolad yeysanmi o'g'lim? Qaysi birini tanla? Faqat bittasini tanlasa, o'g'li nokalat degan ekan. Ikkalasini ham tanlaydi. Lekin qadrli muxlislar, to'g'ri ovqatlanish borasida biz har kungi tavsiyalarni, maslahatlarni mutaxassislarning fikriga asosan sizlarga aytib boryapmiz. Demak, bunga ham rioya qiling. O'sha siz hozir to'g'ri aytdingiz. Har haftada har kuni bir marta o'sha baliq kuni, baliq iste'mol qiladigan kun qilish kerak. Chunki mana oxirgi 5 yilda mana shu baliqchilik klasterlari tashkil etildi. Hozir menimcha xohlagan joyimizda, xohlagan vaqtimizda baliqni topa olyapmiz. To'g'ri aytasiz. Va keling shu o'rinda bir challengega o'xshagan narsa qilsak, Oyda hayot live dasturi ijodkor ayollari, qizlariga har haftada bir martadan baliq tayyorlayotganimiz haqida o'zimizning guruhimizga foto atchotlar tashlashni siz boshlab bering shu ishni. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Mana oxiri ishladim jonli efirda. Muhiddin tayyorlagan bugungi baliq bugungi bayram dasturxoniga ham juda ham ko'rk bag'ishlaydi va foydali bo'ladi Muhiddin. Marhamat, bugun bayram. Bugun bayram munosabati bilan xalqimizni tabriklayman. Birinchi o'rinda bayrog'imizni o'ziga xos tarzda mana biz ham o'zimizni ish kiyimlarimizda bayrog'imiz tasvirlangan mana juda ham chiroyli ravishda bizga juda ham faxr beradi. Endi nima demoqchiman? Biz ham o'z taomlarimiz qo'limizdan kelgancha xalqimiz rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shamiz. O'sha jahon oshxonalarida ham bizni o'sha milliy oshxonamizga tegishli bo'lgan taomlarni lazzatli qilib tayyorlab o'sha bayrog'imizni yanada baland hilpirashda sizni ham kasbingizda menimcha alohida o'rin tutadi bu borada. Albatta, va yurtimizda bayramlar ko'p bo'lsin. Muhiddin, siz va sizning kasbdoshlaringizning ishlari ko'p bo'laversin. Bugungi ishtirok uchun minnatdorlik bildiramiz. Taomni ko'ryapmiz, juda ham chiroyli salatlari bilan tagidaman. Salatlar xuddi ko'rpachada yoyilgan turibdi-da. Oxirjon, hali efirimiz tugagani yo'q. Ishtahani hozir biroz kelolaysiz. Albatta. Efirdan so'ng tatib ko'rish harakat qilamiz. Salomat bo'ling, charchamang. Navbatdagi dasturlarda ham kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Qadrli muxlislar, ana endi biz navbatdagi mehmonlarimizni, yosh iste'dodlarimizni xo'p suhbatga taklif etamiz. Talaba yigit qizimizni. Kelinglar, marhamat. Marhamat. Ana divanimizga kelasizlar, sizlar bilan yana suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Qani o'tirib olamiz. Xo'p. Azizlar, biz navbatdagi mehmonlarimizni tanishtirib o'tamiz. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti talabasi, O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasining jamoatchi muxbiri, yosh ijodkorlarning an'anaviy Zomin qaldirg'ochlari seminarining faol ishtirokchisi yosh shoir Erkinjon Hojimamatov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Va Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti 3-chi bosqichi talabasi, hikoya navis ijodkor Charozxon Avazovalar bo'lishadi. Yoshlar, xush kelibsizlar. Bugungi bayram sizlarga ham muborak bo'lsin. Ko'ksingizdagi mana shu sharaf lentasi sizga o'ziga xos bir kayfiyat bag'ishlayapti. Shundaymi? Albatta. Bugun umuman olganda o'ziga xos sana vatanimiz davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Davlat ramzlari muqaddas. Ular bizga yurt manfaati har narsadan ustun ekanligini eslatib turadi. Xo'sh, baland hilpirab turgan bayrog'imizga boqib turgan holatda ko'nglingizdan nimalar kechadi? Bu ijodkorlar, albatta, boshqacha yondashishadi, marhamat. Xalqaro arenalarda yurtimiz bayrog'ining yuqori faxlparashi va albatta madhiyamizning yuqori pardada yangrashi bizda o'ziga xos milliy faxrni, g'urur tuyg'usini uyg'otadi. Bilamizki, Temuriylar davlatida davlat bayrog'ida ham 3 xalqa tasviri ifodalangan va albatta mana shu 3 ta xalqa o'ziga xos ramziylik tashigan, ya'ni dunyoning 3 tomonini bosib olganligini anglatgan va hozirgi kunda undagi tasvirlar, belgilar yoki ranglar oladigan bo'lsak, hammasi o'ziga xos ramziylikni ifodalagan. Hozirgi kundagi bayrog'imizni ranglarida ham xuddi shunaqa ramziyliklarni, beg'uborlikni, o'ziga xos irqsevarlikni ko'rishimiz mumkin. Erkinjon, mashhur adibimiz o'zbek romanchiligini asoschilaridan biri Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar romani moziyga qarab ish tutmoq xayrlidir deb boshlanadi. Mo'g'ullar yurtimizga Xorazmga bostirib kelayotgan bir paytda mashhur tariqat ilmining mashhur shayxlaridan biri Kubroviya ilmini asoschisi Najmiddin Kubro
xalq unga bo'ysungan holatda, uning aytganlarini qabul qilgan holatda bir shunaqa bir darajasi bo'ladi. Xorazm shohlarining hukmdori Muhammad Xorazm shoh mamlakatni tashlab ketgan bir paytda, yurt parokanda bo'lgan paytda Najmiddin Kubro o'z aholisiga aytadiki, sizlar yurtni endi tashlab ketishingiz kerak askarlar, sababi Mo'g'ullar bizni bosib oladi, tez orada halok bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun o'z yurtingizga borib jon saqlaylar deganda, ko'p askarlar yurtni tashlab keta boshlaganda askarlar Najmiddin Kubroga aytgan ekan, siz otiluvimiz tayyor, biz bilan ketishingiz kerak, shayximiz 75 yoshga qarshilagansiz, biz bilan ketishingiz kerak deganda Najmiddin Kubro aytgan ekanki, mening kindik qonim mana shu vatanga to'kilgan, mana shu vatanda qolib shahid bo'lishni afzal ko'raman deydi va Mo'g'ullar haqiqatan ham Xorazm elini bosib oladi. Navoiy hazratlarining yozishlariga qaraganda Najmiddin Kubro shahid bo'layotgan bir paytda yurt bayrog'ini kaftlari bilan qisib olib vafot etgan ekanlar va bir nechta Mo'g'ullar uning kaftini zo'r qochgan ekan, zo'r qochgan ekan va aytmoqchimanki, yurt bayrog'iga qarab ota bobolarimizni qonini, olimpiadalarda ko'tarilgan bayrog'imizga qarab faxr tuyg'usini tuyaman. To'ppa to'g'ri. Yaxshi. Vatanimizni, bayrog'imizni 30 yilligi barchamizga muborak bo'lsin. Juda yaxshi. Rahmat aytganingiz kelsa, ayniqsa yoshlarda mana shunday his tuyg'u bo'lgani bizni ham faxrlantiradi. Va ayniqsa mana shu ijodkor yoshlarimizda o'sha vatanimiz bayrog'iga qarab o'ziga xos ilhomlar keladi albatta. U qog'ozlarga qoralanadi. Xo'sh, marhamat murojaat qilamiz. Mana shu bugungi kundan bayramona kayfiyatda sizlardan nima eshitsak bo'ladi? Ijodiy tuhfalardan marhamat. Kimdan boshlaymiz? Charaxson sizdanmi? Mayli. Marhamat. Men nazmda emas, nasr yo'nalishida ijod qilaman, hikoyalar yozaman. Hikoyalarimda ko'proq daraxt tasviri uchraydi. Bilamizki, daraxt bu oila ramzi, vatan ramzi hisoblanadi. Va hozir fursatdan foydalanib, Muhammad Yusufning sevimli shoirimiz Muhammad Yusufning Izhori dil degan she'rini o'qib bermoqchiman. Juda ham yaxshi, marhamat. Ko'hna tol beshikdan boshlangan olam. Senga idolar qilmay sevaman. Bir kuni singlim deb, bir kuni onam. Vatan kimligingni bilmay sevaman. To'zg'ida to'ningdan tortgan to'ralar, kecha tuzingni yeb sotgan to'ralar, bugun tuyningdan tuynik moralar. Men sening yoningdan jilmay sevaman. Bu dunyoda yo'q borimsan. Tilimning ostida novvod zarimsan. Sen mening go'yoki payg'ambarimsan. Men Bilol, men Habash, quldek sevaman. Rahmat, Hasannon, omad bo'ling. Marhamat, Erkinjon, sizdan ham she'r eshitamiz, marhamat. Vatan she'rimni o'qib beraman. Marhamat. Vatan sening nur tog'ingni sevadirman. Ham soylaru ham bog'ingni sevadirman. Senga nafim tegmay bag'rim eziladi. To'rt yon qibla, to'rt yog'ingni sevadirman. Kishilar ko'p, didoringga ham intizor, ham o'tadi bu dunyodan vatansiz xor. Havo rangu oppoq qizil yashili bor. Vatan sening bayrog'ingni sevadirman. Kuzing tuzuk, yozing tuzuk, soz hammasi, qoqqishda ham kelaverar yoz nafasi. Kerak mastur o'zga yurtning mo'jizasi, dalangdagi yantog'ingni sevadirman. Qayg'ularim quchog'ingda bo'ldi abas, yurtlar ko'rdim, lek ularga qilmam havas. Boyliklaring oltin kumush zaringni emas, vatan sening tuprog'ingni sevadirman. Vatan sening bayrog'ingni sevadirman. Rahmat, rahmat. Albatta, yoshlarimizni o'ziga xos ijodi, shijoati va ko'zlarini yonishi mana shu vatanga bo'lgan muhabbatlarini ko'rsatib turibdi. Ko'z tegmasin. Shu ilhomlarim, men ham bir narsa aytgim kelib qoldi-da. Ayting, Oxinjon, ayting. Sen agar bug'doy boshoq bo'lsang, somoning man vatan, to abad boshing omon bo'lsin, tovoning man vatan. Rahmat. Vatanim shunaqa yaxshi ko'raman. Rahmat. Oxinjon, shu yerda Erkinjondagi hayajonni bildingizmi? Adashmasam, Erkinjon bu jonli efirning hayajoni emas, vatanga bag'ishlab yozgan she'rning mas'uliyatini hayajoni bo'lsa kerak. Adashmadimmi? Va yana bir narsa, Banopa, bu talaba yoshlarimiz yosh bo'lishiga qaramasdan o'sha kitoblar chiqarishgan, charaxon hikoyalar to'plami chiqqan, to'g'rimi? Va Erkinjon ham gazetalarda she'rlarini chop ettirgan ekan. Shular haqida qisqacha ma'lumot beramiz, vaqtimiz ziq, marhamat. Charaxon, marhamat. Siz boshlab bering, charaxon.
Bu yıl zaman ananavi zaman seminerini Respublika bosqichi da iştirak ettik. Ve onda Sajon Sultanlar, Nazari Şonqollar, Şoyin Boteyevler bizge mahorat derslerine o'tdi. Ve ondan juda ham yaxshi bir xulosalarni chiqara oldik. İcadımızı yangi bir pog'onaga ko'tarishimizni, o'zgartirishimiz kerakligini his qildik. Endi şu yoshlarni bilamizki hozirgi kunda yangi O'zbekistonning rivojida yoshlarning o'rni alohida ta'kidlanadi. Ana shunda yoshlarning biri sifatida ham men ham shu imkoniyatlardan yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanishga harakat qilib kelyapman. Jumladan shu universitetimizda o'tkaziladigan har yili 2 bor o'tkaziladigan konferensiyalarda ishtirok etganman. Hozirgi kunda shu Chexiyada, Angliyada, Qozog'iston kabi xalqaro davlatlarda o'zim maqolalarim bilan, ilmiy maqolalarim bilan ishtirok etganman va yaqinda shu ijodiyga bog'laydigan bo'lsak, Respublika ma'naviyat markazi tomonidan o'tkazilgan Shonli tarixga bir nazar nomli tanlovda eng yaxshi hikoya janri bo'yicha birinchilikni qo'lga kirdim. Barakalla. Va boshqa yutuqlarim ham juda ham ko'p. Jumladan kitoblarni ko'rsatishingiz mumkin, marhamat. Jumladan Toshkent viloyati ijodkorlari tomonidan tashkil etilgan antologiyada o'zimning she'rlarim bilan chiqqan edim. Bundan tashqari hozirgi kunda O'zbekiston adabiyoti va san'ati gazetasida, Adabiyot ziyosi, Mashal singari gazeta va jurnallarda hikoyalarim vaqtli chop etilib borlayapti. Juda ham yaxshi bejizga bu yerda bugun bayram munosabati bilan siz bizni mehmonimiz emasiz, Erkinjon. Bizdan oldin zomin seminarida ishtirok etgan akalarimiz, opalarimiz, o'sha ijodkor tengdoshlarining suhbatlari bilan bo'lganimizda zomin seminardagi hayajon boshqacha bo'ladi degandi. Ya'ni u yerga borganda nazmda ishtirok etayotganlar, nazmga, nasrda ishtirok etayotganlar, nasr sho'balariga bo'linadi degandi. Biz zomin seminarda ishtirok etganimizda Salim Ashur, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, O'zbekiston adabiyot va san'ati gazetasi bosh muharriri Salim Ashur, Xosiyat Rustam va Sirojiddin Rauf kabi bir ustoz shoirlarning shubasiga tushdik va ularda maslahatlarini olib, ularni yonida bir kuchli bir hayajon bilan she'rlar o'qib berib, ular nazariga tushib, o'sha Sharq yulduzi jurnalida, O'zbekiston adabiyot va san'ati gazetasi kitob gazetalarida she'rlarimiz bosilib chiqyapti. Juda ham yaxshi. Qisqagina kelajakdagi rejalar nimalardan iborat? Mening rejam hozirgi kunda xitoy tilini o'rganish bilan mashg'ulman. Shu xitoy tilidagi adabiyotidagi mashhur bo'lgan asarlarni o'zbek tilida ham tarjima qilish va tarjimonlik sohasida mana shu rivojlantirishni xohlayman va albatta ijodiy rivojlanishni ham istayman. Hozirgi kunda yana boshqa xalq jahon va o'zbek adabiyotiga doir adabiyotlar bilan tanishib chiqyapman. Shu juda ham yaxshi. Erkinjon hozirda ustozlarimiz yonida yurib, o'sha jurnalistika ilmini puxta o'rganishga harakat qilmoqdaman. Kelajakda hozirda Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida o'qisam ham, Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyot universitetini oliy adabiyot kursi magistraturasiga topshirib, o'sha yerda muvaffaqiyatli bitirish niyatimda. Barakalla, ne ajabki, sizning sharofatingiz bilan ham qandaydir bir xalqaro bir marosimlarda bizni bayrog'imiz xilpirasa, ne ajab. Ana shunday tilaklar bilan bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Bayram barchamizga muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Bayrog'imiz 30 yilligi muborak bo'lsin barchamizga. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Mana bu xayrlashamiz endi. Xayrlashamiz bugunchalik. Albatta. Chunki ertaga yana o'z vaqtida Oyda hayot live dasturi jonli efirga chiqishga tayyor. Hozir bugun esa payshanba dasturimizga nuqta qo'yish fursati yetdi. Yurtimizga bayramlar yarashadi. Bayramlarni qadrlashimiz yarashadi va biz gapirgan gaplarni hech kim balandparvoz gaplarga yo'yishini istamagan bo'lardik. Chunki ramzimizga, vatanimizga, millatimizga bo'lgan mehrimiz, qadrimiz, sadoqatimiz bu shaxsan o'zimizga bildirilgan shaxsiy munosabatimiz deb hisoblayman shaxsan o'zim. Albatta, vatanimiz bayrog'i nafaqat balandlarda, balki qalbimizda ham hilpirab tursin azizlar. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin. Keyingi dasturlarni ham o'tkazib yubormang. Siz bilan hozircha xayrlashamiz. Ertaga ham sog'lik salomatlikda ko'rishni umid qilamiz. Omon bo'ling. Bayram muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat.